Bu taniqli inson haqida so'z borganda, ko'pchilik uni kamsukum va kamtarligini ta'kidlaydi. Bizlar ham mana shu dunyoga kelgandan keyin o'zimizning vazifamizni bajarishimiz kerak. Lekin uning ko'z qarashlaridan tilga chiqarmaydigan, o'zi ich-ichida asrab yuradigan kechinmalar borligini ilg'ab olasiz. Lekin shu narsalarni o'ylab yashash juda qiyin narsa. Ko'p vaqtimni bekor o'tkazib yuborganman, o'shaning uchun sizlarga nasihatim vaqtlaringizni bekor o'tkazmang. Bu san'atkor aytgan qo'shiqlarda barchaga daxldor katta dard, ko'ngil tuyg'ulari, yorug' umid bor. On 13 fevral kuni soat 19:05 da tomosha qiling.